axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida ayni daqiqalarda uzaroa brifingi boshlanish arafasida hozir uni jonli efir orqali e'tiboringizga havola qilamiz assalomu alaykum qishloq xo'jaligida hosildorlikni oshirish va oziq ovqat xavfsizligini ta'minlash borasida amalga oshirilayotgan chora tadbirlar yuzasidan agro xodimlari tomonidan joriy yilda oltmish bir ming ikki yuz sakson to'qqizta monitoringlar o'tkazilib tashkilot va idoralarga ellik bir mingta ogohnomalar kiritildi sakkiz ming besh yuz to'qson oltita qishloq xo'jaligi yurituvchi subyektlarda profilaktika tadbirlari tashkil etilib amaliy yordamlar ko'rsatildi shuningdek o'n sakkiz ming sakkiz yuz to'qson tekshirishlar o'tkazilgan bo'lsa shundan bir ming besh yuz oltitasi tadbirkorlik subyektlarida biznes ombudsmanni xabardor qilish tartibida amalga oshirilgan tekshirishlar davomida aniqlangan qonun buzilishi holatlari yuzasidan inspeksiya vakolati doirasida huquqbuzarlarga nisbatan yetti ming besh yuz qirq bitta holatda ma'muriy jarimalar qo'llanilgan shu bilan birga bir ming to'qqiz yuz taqdimnomalar tegishli tashkilot va idoralarga kiritilib to'rt ta materiallar qonuniy qaror qabul qilish uchun sud va boshqa huquqni muhofaza qiluvchi organlarga yuborilgan oziq ovqat xavfsizligini ta'minlash bo'yicha yog' moy korxonalarining paxta texnik chigitini to'liq texnologik siklda maqsadli qayta ishlanganligi hamda ularning mahsulot sifatini tasdiqlovchi gigiyenik xulosa va muvofiqlik sertifikatlariga ega ekanligi ustidan nazorat amalga oshirib kelinmoqda xususan 2023 yilning yanvar noyabr holatiga jami 38 ta korxonada tekshirishlar o'tkazilgan bo'lib ulardan 28 ta korxona qonunchilik talablariga muvofiq faoliyat yuritayotganligi o'nta paxta texnik chigitini qayta ishlaydigan korxona faoliyati esa belgilangan talablarga muvofiq emasligi aniqlangan ikki ming yigirma to'rtinchi yil hosili uchun urug'chilik subyektlaridagi yetmish ikkita urug'lik donni qayta ishlash sexlari tomonidan ikki yuz ellik sakkiz ming to'rt yuz tonna urug'lik donni saralash dorilash va qadoqlash ishlari nazoratga olinib tadbirlar davom ettirilmoqda xususan hozirgi kunga qadar urug'lik don tayyorlash sexlari tomonidan 251600 tonna yoki to'qson yetti urug'lik don qayta ishlanib ekishga tayyor holatga keltirilgan 2024 yil hosili uchun ekishga rejalashtirilgan urug'lik don to'dalarining ikki tonnasidan ekinboblik sifat ko'rsatkichlarini tahlil qilish tahlil qilish uchun namunalar tanlab olinib 272 yuz yetmish ikki ming tonnasida sertifikatlashtirish ishlari amalga oshirilgan mamlakatimizga import qilingan bir million to'qson sakkiz ming tonna boshqa turdagi don mahsulotlaridan namunalar olinib tahlil qilinganda ikki ming uch yuz ellik to'rtta sertifikatlar rasmiylashtirilishi ta'minlangan inspeksiya qoshidagi qishloq xo'jaligi mahsulotlari sifatini baholash markazining urug'chilik yo'nalishi tomonidan qishloq xo'jaligi ekinlari urug' ko'chatlarining navdorlik va ekinboblik sifat ko'rsatkichlarini aniqlash sertifikatlashtirish yo'nalishi bo'yicha buyurtmachilar bergan arizalarga asosan ikki ming yigirma uchinchi yilning o'tgan davrida jami uch yuz ellik to'rt ming besh yuzi o'ttiz yetti tonna urug'lar bir yuz oltmish to'rt ming dona ko'chatlar sertifikatlashtirilgan shuningdek besh ming to'qqiz yuz o'n sakkiz tonna urug'lik donlarining saqlash davridagi ekinboplik sifat ko'rsatkichlari bo'yicha sinovlar o'tkazilib xulosalar berilgan ma'lumotlar shulardan iborat edi xayr salomat bo'ling siz uz agro tomonidan o'tkazilgan brifingni jonli efirda tomosha qildingiz yangiliklarni yetkazishda davom etamiz